بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى بعدد حمد وصنالر ونين رسوله درود وصلاواتلر بولسن الله تعالى أشبه رمضان أيها صح سلامة كزيالي وچون بعدد حمد وصنال شكرلر بولسن Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ramazon kelgan vaqt jannatning barcha eshiklari ochiq bo'lishligi va bu oyda jannatning hech bir eshigi yopilmasligi haqida va bu oyda jahannamning barcha eshiklari yopilib va shaytonlarning kattaroq kishanband qilishligi haqida aytdilar. Va bir farishta nido qiladi: "Ey yaxshiliklarni ko'p qilguvchi, senga bashorat. Ey yomonliklarni ko'p qilguvchi, bu Ramazon oyida yomonliklarni qilishdan tiyil" deb marhamat qildilar. Demak, bu hadis sharifdan ma'lum bo'ladiki, shu oy davomida jannatning barcha eshiklari ochiq bo'lishligi va jahannamning eshiklari yopiq bo'lishligi haqida bilib oldik. Demak, shaytonlar kishanbat qilinar ekan, banda bilan nafsning yolg'iz o'zi qoladi. Shu Ramazon oyi davomida banda o'zining nafsi bilan kurashib, nafsini jilovlab olishi kerak bo'ladi. Va Alloh taolo farz qilgan Ramazon oyi ro'zasini tutishligi bilan va ko'zidan, quloqidan, tilidan keladigan yomonliklardan saqlanishligi bilan banda o'z nafsini jilovlab oladi. Natijada gunoh, ma'siyat ishlardan tiyiladi. Ramazon oyida saharlik va iftorlikning ham alohida fazilatlari bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam saharlikda saharlik qilinglar, saharlikda baraka bordir deganlar. Shunday ekan, kechqurunlari ovqatlanib yotmasdan, balki ertalab turib saharlik qilishligimiz va saharlikning barakasiga erishishligimiz kerak bo'ladi. Alloh taoloning huzurida ro'zadorning duosi ijobat bo'ladi. Chunki ro'zadorning olgan nafasi ham ibodat, uxlagan uyqusi ham ibodat hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar: "Ro'zadorning iftor payti qilgan duosi rad qilinmaydi" deb marhamat qilganlar. Demak, har birimiz iftorlik vaqti yetganimizda duoyu hayrlarni ko'proq qilishligimiz, Alloh taolodan duolarni ko'proq so'rashligimiz va shu yurtimizning tinch bo'lishligi, osmonimizning musaffo bo'lishligini so'rab duolarni ko'p-ko'p qilishligimiz kerak bo'ladi. Va bu oyda shunday bir kecha borki, u ming oydan ham afzal bo'lgan Qadr kechasi bordir. Ushbu muborak kechada Alloh taoloning amri bilan farishtalar Alloh taologa ibodat qilayotgan bandalarning atrofida tong otgunchaga qadar aylanib turadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'z ummatlariga vaqti-vaqti bilan Qadr kechasida nimalar qilishlik haqida aytib turganlar. Oisha radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan so'radilar: "Ey Allohning rasuli, men Qadr kechasi qaysi kun ekanligini bilsam, u kechada qanday duo qilay?" deb so'raganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deb javob berdilar: "Allohumma innaka afuvun karimun tuhibbul afva fa'fu anni." Ya'ni: "Ya Alloh, sen bizlarni kechirgin, kechirishni sevasan va bizlarni ham mag'firat qilgin" deb duo qilishni aytdilar. Ya'ni har birimiz Qadr kechasiga yetib borganimizda shunday duolarni qilishligimiz kerak bo'ladi. Va yana Alloh taolo o'zining kalomi sharifida shunday marhamat qiladi: "Astag'fir billah. Laylatul qadr khayrun min alf shahr." Sadaqallohul azim. Ya'ni Qadr kechasi ming oydan ham yaxshiroqdir deb Alloh taolo o'z kalomida marhamat qilgan. Demak, bu Qadr kechasida g'aflatda qolmasdan Alloh taolodan duoyi hayrlar qilib so'rashligimiz, tasbih va zikrlar qilishligimiz, nafl namozlarni o'qishligimiz, imkonimiz qadar Qur'on tilovati bilan mashg'ul bo'lmoqligimiz va yana shu yurtimizda bo'layotgan hodisalarni Alloh taolodan duo qilib, tez fursatlarda arzishni so'rab duo qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo ushbu Ramazon oyini barchalarimizga muborak qilsin. Savob umidida tutayotgan ro'zalarimizni qabul qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.